Yo xudo. Buni ko'ryapsizlarmi? Omi, meni kechiring. Mayli, nima bo'ldi? Voy. Ana bu yerda nimadir to'kilyapti shekilli. Wow. Qo'y, qizaloq. Bu yerdan ketaylik. Jakob, qara, jinoyat joyi yoki shunga o'xshash. Qo'y, hammasi joyida, kela qol. O'tira qol. Hoy. Menimcha u yangi. Eshit, bu hammada bo'ladi. Demi shunchaki ahmoq. Senga shortiga olib keldik. Men uni faqat sport zalda kiyganman, shuning uchun biroz terlagan, lekin senga mos kelsa kerak. Xo'p, mayli. Unda men uni eshik ostidan senga surib yuboraman. Rahmat. Agar xohlasang biz bilan o'tirishing mumkin. Biz bilan baribir hech kim birga o'tirishni xohlamaydi. Sizlardan minnatdorman. Yo xudo, u senga hozir qaradimi? U meni o'gay akam. Hozir kim deding? O'gay akam. Ya'ni tez orada shunday bo'ladi. Qaranglar kim kelyapti? Birinchi darsda nima qilib qo'yding? Qo'y, bu og'riqlaringga yordam beradi. Ikkalangiz ham direktor kabinetiga boring. Nima? Qo'y, kim bilan gaplashyapsan? Hozir ismimni aytmadingmi? Yo'q. Agar eshitayotgan bo'lsang, sen bizning 4-chimizsan. Yo'l nishonasiga bor. Narsalaringni ham ol. Ryukzaging kerak emasmi? Qo'yavering ustoz. Uni o'zim olaman. Mening aybim, uzr. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Senga kim xabar yubordi deb o'ylaysan? Telepatik yo'l bilan, xuddi shunday. Telepatik tarzda sen bilan muloqot qildik.